Havo oldim, pampers ham oldim. Bir blok emas, ikki blok oldim. Har xilisidan oldim ina. Originalidan. Novi ne? Novi. Xurmo? Xurmo, xurmo, xurmo. Ona, ona. Novi necha? Hozir dur urib beraman. Novi. Oo. Ilmurati. Trenddagi konfetdan nima ko'p to'g'ri. Qora bey, aytmaydi. Ochki bormi ekan buni ochki? Ha, bor ekan. Ochki. O'zini ko'rsatmay ko'ringmi? Hurmatli obunachilar, buni bilasizlarmi nolig'ini? Bu shuning narsa. Sizlar kofeni damlab, suv qaynatib, stakonga quyib, kofe aralashtirib, sovicha yana kutib o'tirasizlar, to'g'rimi? Bu narsa shu narsani kofeni o'rnini bosadi, undan hozir ko'rasizlar. Buni shu dilingni tiyinab tashlagan vaqti bor-ku, shuning bir hissiyotlari uyg'onib keladi. Hozir ko'rasizlar buni. I am lost. Ko'rdingizmi, hurmatli obunachilar? Kelaverasizlar. Shu birgina trenddagi kofe konfetimiz G'azot marketda. Tashqari hurmatli obunachilar, bunda yana xurmolarimiz kelgan. Ro'za Ramazon oyida optim baho xurmolarimiz. Har xilisidan. Ullusi, kichisi, ulli pachka, bunda kichkina pachka, xohlasangiz bunda kilolisi, har xilisidan bor. G'azot marketda. Kelaverasizlar.